Diqqat, tezkor xabar. O'zbekistonda va qonunchiligimizda 1 avgust sanasidan boshlab nimalar o'zgaradi? Tezda ushbu videorolikni o'zbeklar ko'rishi kerak. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi va dolzarb xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hoziroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekistonda 2026-yil 1 avgust sanasidan boshlab qonunchiligimizda kuchga kiradigan va mamlakatimizdagi boshqa o'zgarishlar haqida to'liq ma'lumot oling. Birinchi, jumladan tadbirkorlik subyektlaridagi barcha tekshiruvlar endi Qirkod orqali ro'yxatdan o'tkaziladi. Agar tekshiruvchi tashrifni tizimga rasmiylashtirilmagan bo'lsa, tadbirkor uni obyektga kiritmaslik huquqiga ega bo'ladi. Ikkinchi, qishloq xo'jaligida yosh fermerlarning buxgalteriya hisobi dastlabki 2 yil davomida bepul yuritiladi. Baliqchilik xo'jaligi uchun quyosh panellari, zamonaviy uskunalar va boshqa yo'nalishlar bo'yicha subsidiya hamda imtiyozlar ajratiladi. Uchinchi, transport sohasida esa avtomobillarni jarima maydonchasidan olib chiqish jarayoni raqamlashtiriladi. Gaz quyish shoxobchalarida esa yangi litsenziya talablari joriy etiladi. Import qilingan karantin mahsulotlarini ustidan fitosanitariya nazorati ham avtomatlashtiriladi. To'rtinchi, Toshkent shahri va viloyatlarining ayrim hududlarida issiqxonalarga qo'yiladigan ekologik talablar kuchaytiriladi. Shuningdek, sanoat xavfsizligi qoidalarini buzganlar haqida foto va video dalillar bilan xabar bergan fuqarolar rag'batlantiriladi. Umuman olganda 1 avgustdan kuchga kiradigan o'zgarishlar davlat xizmatlari, raqamlashtirish, biznesni qo'llab-quvvatlash, ekologik muhofaza qilish va ayrim tarmoqlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan, deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabin, videorolikka like bosib, videoni barcha tanishlaringizga yuborib, ogohlantirib qo'ying.